Qanaqa jelatindan foydalanasizlar? To'g'ri aytdingiz, 130 dan ortiq mahsulot ishlab chiqariladi. Bu loyihani o'zi qurilayotganda birinchi qo'yilgan talabam shu bo'lgan. Mana shunaqa vaflilarni o'zimiz kutib olamiz, ketdik. Assalomu alaykum. Menimcha hammamiz bir marta bo'lsa ham bolaligimizda, bir kunga bo'lsa ham shirinliklar fabrikasining direktori bo'lib qolishni orzu qilganmiz. Hozir mashhur brendlar bor. Ya'ni u uje shokolad emas. Eng murakkab texnikadan biri hisoblanadi. Assalomu alaykum. Menimcha hammamiz bir marta bo'lsa ham bolaligimizda, bir kunga bo'lsa ham shirinliklar fabrikasining direktori bo'lib qolishni orzu qilganmiz va u yerdagi shirinliklardan, konfet, shokoladlardan mazza qilib to'yib-to'yib yegimiz kelgan. Men bugun, yo'q, to'g'riroq, biz bugun mana shu orzuyimizni amalga oshirishga harakat qilamiz. Bu Business Pro va biz O'rta Osiyodagi eng yirik shirinliklar ishlab chiqarish fabrikasi Crafers'tamiz. Siz bilgan ushbu biznesni bugun siz bilmagan qirralarini birgalikda kashf qilamiz. Tayyormisiz? Unda biz boshladik. Diqqat-diqqat aziz kuzatuvchilar, bizda sovg'alar vaqti. Qo'limdagi ajoyib hadiyalarning ichida o'nlab shirinliklar jamlangan. Ushbu sovg'aning egasi bo'lish imkoniyati esa aynan sizda hozirda mavjud. Buning uchun ko'rsatuvimizning izohlariga tushasiz va kreativ komment yozib qoldirasiz. Biz oyning oxirida eng kreativ komment egalaridan 5 tasiga ushbu sovg'alarni Crafers jamoasi tomonidan topshiramiz. Fursatni qo'ldan boy bermang, hoziroq o'ting. Komment yozing va bu ko'rsatuvni ko'proq yaqinlaringiz ko'rishi uchun ularga ham yuborib qo'ying. Omad yor bo'lsin. Mana azizlar, shirinliklar fabrikasining ichkarisiga kirdik. Rostini aytaman, do'kon rastalarida ko'pincha Crafers brendiga tegishli mana shunaqa kichkinagina konfetlarni yoki pechenyelarni ko'rgan paytimda men ularni 23 gektarda joylashgan katta zavodda ishlab chiqarilishini umuman xayolimga keltirmaganman. Menimcha siz ham uni tasavvur qilmagan bo'lsangiz kerak. Lekin orqamda turgan mana shu kattagina zavoddan ko'rib turganingizdek, mana shunday shirinliklar ishlab chiqariladi va aynan mana shu eshik ortida hozir xodimlar pechenyelarni, shokoladlarni, shirinliklarni ishlab chiqarishyapti. Biz ana shu jarayonni siz bilan birgalikda kuzatamiz. Rostini aytaman, hali ishlab chiqarish sexiga o'zim ham kirmaganman. Shunday ekan, birinchi emotsiyalarimiz bo'ladi. Sizni ham, bizni ham. Ketdik. Mana kirib oldik. To'g'risini aytaman, o'zi juda ham shovqin joyni tasavvur qilib eshik ochgandim, lekin juda ham sokin. Odatda mana shu hududga begona odamlarni kirishi aslida mumkin emas, lekin bizga ruxsat berishdi. Assalomu alaykum. Kirish mumkin? Assalomu alaykum. Alisher aka, xormang, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Bezovta qilib qo'ymadikmi? Endi ozgina sizni kuttiraman, chunki ovozingizni kuzatuvchilar ham eshitish kerak. Mikrofon taqib olamiz. Mikrofon beringlar. Mana Alisher aka, mikrofonni taqdingiz. Menimcha har kuni bu simlarni taqib, mikrofonlarni ulab gapirmaysiz. Sizga noqulay emasmi? Yo'q, juda yaxshi, qulay. Ishni nimadan boshlaymiz? Avvalambor, xush kelibsizlar. Rahmat. Bizning Crafers'imizga. Bizda avvalambor birinchi o'rinda tozalik. Bizda maxsus kiyimlarimiz bor. Shu maxsus kiyimlarni kiyib, boshga xalpoqchani kiyib, keyin ishlab chiqarishga kirish mumkin emas. Ishlab chiqarishga kiyinlasiz mumkin emas. Shuning uchun siz ham shunaqa formadasiz doim. Ishchilar ham shunaqa formada bo'ladimi? Hamma. Demak, majburmiz, sizlar uchun kiyingan edim. Mana qo'llarimizni, oyoqlarimizni tozalab, dezinfeksiya qildik. Alisher aka, menimcha sexga yetib keldik. Hididan bilinyapti. Gap bo'lish mumkin emas. Rostdan ham ishda xeylani ochadi. Voy, men umrimda birinchi marta shunaqa katta shirinlik ishlab chiqaradigan sex ko'rishim. Hayratdaman. Alisher aka, bunaqa joyda ishlashi o'zi ham mazza bo'lsa kerak. Shunaqa. Endi ozgina baribir tushunasizlar, zavod, shovqinlari bo'ladi. Mana shu shovqinlar umid qilamanki, ovozimizga o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatmaydi. Bizga tanishtirishni boshlang. Endi birma-bir sirlarni aylantirib chiqaman. Bu bizani liniyamizda mana shu etib o'tgan boyiga yetganimdek 12 ta liniyamiz bor.
12 liniyani birma-bir ko'rsatib chiqaman. Demak, 12 liniya mana shu joyda joylashgan. 12 liniya shu joyda joylashgan. Bu 12 liniyamiz 3 ga bo'lingan. Un mahsulotlari, shokolad mahsulotlari, saharistik liniyalarimiz bor. Buni endi birma-bir hozir sizga un mahsulotlaridan boshlab ko'rsatib chiqaman. Kraferz loyihasining paydo bo'lishi bu 2016-yil boshlangan loyiha. 2016-yil boshlangan bo'lsa, 2016-yildan to 2018-yilgacha o'rnatiladigan o'sha ishlab chiqarish liniyalari deymiz, ishlab chiqarish liniyalari tanlangan. Hamma liniyalar Yevropadan. Bu ishlab chiqarish liniyalari tanlangandan keyin o'sha paytda ham, hozirgi paytda ham aytish mumkin, bu liniyalarda ishlay oladigan texnologlar yo'q edi. Şu 16-yildan 18-yilgacha texnologlar tanlangan. Texnologlar o'sha Yevropaga jo'natib, parallelni o'qitilgan. 2017-yilda o'sha bu eski Toshkent bo'yoq zavodi bo'lgan. O'sha Toshkent bo'yoq zavodi berilgan. Uni nolyoy stoimostda sotib olingan va butunlay buzib tashlangan. Buzib tashlanishiga o'rtacha 4-5 oy vaqt ketgan. Buzib tashlash davomida 800 milyon AQSh dollar miqdorida lak bo'yoqlari va har xil texnikani utilizatsiyasini o'ziga shu summa ketgan. Faqat utilizatsiyasini o'ziga. Undan tashqari 3 metr tuproq qavati almashtirilgan. Chunki o'tda har xil elementlar bo'lgan. Bu oziq-ovqat zavodi bo'lgani uchun har xil zararli narsalar chiqmasligi uchun bu almashtirilgan. Hammasi tozalangan. Zavod o'zi qurilishiga 7 oy vaqt ketgan. O'rta hisobda oladigan bo'lsak, 1 yilda zavod qurilgan. Odatda bunaqa zavod quriladigan bo'lgan. Bunaqa emas, o'zi konditsiyerga sohasi desmi yo, oziq-ovqat sohasida ham ko'pchilik boshlayotganida bitta liniyadan boshlaydi. Kattaroq territoriya oladi, bitta liniyani boshlaydi, bitta liniyani o'rnatadi, ishlaydi. Bo'ldi, keyingi sinovlar boshqa. Yo'q, bu yerda bitta vaqt o'zida 14 ta ishlab chiqarish liniyasi o'rnatilgan. 14 ta ishlab chiqarish liniyasi 7 oy davomida o'rnatilgan. Parallel tarzda. Hamma narsa parallel tarzda bo'lgan. Ya'ni hech kim bir-biriga xalaqit qilmagan. Buni to'liq loyihasini Mosso Engineering Rossiya kompaniyasi ishlab chiqqan. Shunda biz 2018-yil oktyabr oyida ishga tushirilgan zavod. Shirinlikni sevib iste'mol qiladigan insonlar diqqatiga dasturimiz davom etyapti. Biz Kraferz fabrikasida vafli ishlab chiqariladigan liniyani oldida turibmiz. Alisher akasi bizni mana shu liniya bilan tanishtirishga tayyor. To'g'ri? To'ppa-to'g'ri. Mana bu vafli liniyamiz. Mana bu orqamda turgan Hebenstein firmadan keltirilgan Germanski pechkamiz. Mana bu bizda xamir tayyorlash, vaflini, nonini tayyorlash jarayoni. Bu yerda ham hamma narsa avtomatizatsiyalashgan. Bu buyruq beradi. Menga ma'muncha un kerak. Bunga kerakli unini mana shu yerda o'ziga tashlab beradi. Mana har bitta mana tayyorlangan qozoni bu tayyor bo'lgan xamir yig'iladigan joyi. Bu yerdan bu pechkaga uje uzatiladi. Avtomatik tarzda uzatiladi. Avtomatik tarzda hammasi uzatiladi. Mana pechkamizni ko'rsanglar bo'ladi, kelinglar. Bu menimcha o'sha vaflini xamiri. Ha, xamiri mana bu yerdan quyib beryapti, bu qolipga yopishyapti. Pishirib 92 ta qolip bor. 92 ta qolip 2 minutda chiqarib beradi. Bizaga shunaqa bo'lish kerakki, pechkamizda butun non chiqish kerak. Sinarli. O'shanda biz upakovkagacha qiynalmaydi har bitta operator. Ha. Agarda qaysidir qismi sinib qoladigan bo'lsa, bu yoqqa keladi. Ha, bu yoqqa olib kelinadi. Agarda mana shunaqa sifatsiz chiqib qolgan listlar bo'lsa, buni nima qilinadi? Buni ham qayta ishlatiladi, o'ziga ishlatiladi. Pechenni liniyamizda ham, vafli liniyamizda ham asosan qo'lishi ko'proq qizlar kerak bo'ladi bizaga. Nisbatan narigi tarafda pechka issiq edi, lekin arkadan o'tganimizdan keyin hozir mendan chapdagi bu apparat sovidi. Bizani vaflimiz 2 ga bo'lingan. Bu ham vaflida ham glazurli mahsulot bor, glazursiz mahsulot bor. Bu apparatimizda bu konditsioner. Bu glazurli mahsulotimiz buni ichidan o'tadi. Nonimizni ishirib beradi. Namni qilib nonimizni ishirib beradi. Tushunadim. Hozir oddiy kremli vaflimiz, o'shaning uchun tegidan sovib namaskaga kelyapti. Mana namaskamizni ko'rasiz. Alisher aka, endi bitta savol, asosan
o'sha un mahsulotlari bilan ishlanadigan liniyalarda xomashyo un bo'ladi. Aynan Crafers unni qayerdan oladi? Crafers unni biz o'zimizlarnikini ham ishlatamiz, hamda Qozog'istonnikini ham ishlatamiz. Qanaqa o'rinlarda Qozog'istonniki, qanaqa o'rinlarda O'zbekistonniki? Yo, unda bu bizda hech anaqasi yo'q, uni ajratib olsa boshqa davlatdan unimizni, unni hamma yo bir xil, faqatgina bizga sifatli un va shu o'zimizga talab beradigan un bo'lish kerak. Yana bitta momentni aytib o'tishingiz kerak, mana bu yerda hozir o'sha kremlar surilib, deyarli tayyor holatga kelib chiqyapti vaflilar. Krem nimadan tayyorlanadi? Kremimiz ham bizda jirdan tayyorlanadi, yog'da. Jirimiz ham Yevropadan keltirilgan. Jir, shakar keyin tam beruvchi aromatizatorlarimiz. Bu liniyamizda ikki xil krem surib bera oladi. Bunaqa ikki xil krem surib beradigan liniya hali O'zbekistonda yo'q. Ikki xil krem bu qanaqa kremlar? Misol, mana bunda malina tayyorlab bersa, bunisida oq plombir tayyorlab ber. Malina plombir paydo bo'ladi. Mana har birta vaflimizda mana 7 qavat bo'lsa, mana shuni bir qavatiga qizil krem qilib, malinali qilib shu chilaganingizda ta'mi o'zgacha bo'ladi, boshqacha bo'ladi. Hali uni tatib ko'rsak kerak. Uni tatib ko'ramiz, hali ko'rsataman. İştahını saklap getiyoruz. Lekin bunaqa kattagina vaflini ko'rishi o'zi boshqacha. Bu muzlatkichimiz, mana krem surilgan jarayonini ko'rdingiz. Bu muzlatkich jarayoni. Bu yerda kremni ham, nonni ham qotirib beradi, muzlatib. Mana keling. Aylanib muzlab chiqib kelyapti. Bu yerdan o'sha sovutilgan vaflilar chiqadi. Sovutilgan ham kesishga qulay bo'lib chiqib keladi. Buni qaranglar, kattagina ko'zni quvontiradi. Rostdan ham iştahını ochadi. Men birinchi marta ko'rishim bunaqa katta vaflilarni. Lekin chekalari sal notekislik joylari bo'lar ekan. Ha, chekalari bo'ladi. Bu narsani mana hozir ko'ryapsiz, mana datchiklari bor. Datchiklar orqali shu reskaga boradi. Adashmasam bu yerda kesilyapti? Ha, mana hozir reskadan o'tib, bu hozir bunda aylanib o'tamiz, bu kesilyapti. Mana o'sha boyiga aytganingizda, mana chetlari, o'sha notekis joylari kesiladi va bu yerga tushadi. Shunaqa. Buni ham qayta ishlab olsa bo'ladi. Demek hiç narsa isrof qilinmaydi, uvol qilinmaydi. Mana bu yerda mana holatga keltiradi. Bizaga kerakli mana gram. Mana boy chetlarida mana ko'rdingiz. Tekisligini. Buni endi qo'lim ishaganligim uchun yeb ko'rishga ruxsat so'rayman. Yesa bo'ladi bu jarayonda? Bo'ladi. Sochni bo'lar ekan yangilik paytida. Menimcha o'zi sotuvda ham xuddi shunaqa, ta'mi o'zgarmaydi? Shunaqa, o'zgarmaydi. Juda ham boshqacha. Ta'riflab bo'lmaydi. Haqiqatan ham zavodda tepasida turib, yangi chiqib kelayotganda qo'lingiz bilan olib yeyishni gashti boshqacha bo'lar ekan. Mana bu xaladinlik uzun oxirigacha. Oxirigacha sovib ketadi. Ha, sovib ketadi. O'sha oxirida o'zi upakovkasini ham ko'rsataman, qadoqlash bo'limini. Hozir o'sha joyga boramizmi? Yuring. Biz sovib chiqayotgan mana shunaqa vaflilarni o'zimiz kutib olamiz. Kel. Bu joyda vaflilar kelyapti. Sovutilgan, tayyor kesilgan. Sanab ko'ramiz, qancha muddatda tayyor qadoqlanadi. 1 2 3 4 5 va bu yerda tayyor. Bizni tayyor qadoqlangan vaflilar kutib oldi. Oxirgi nuqtadamiz menimcha, o'sha korobkalarga solinadigan jarayon. Jarayon mana ko'rib turibsiz, mana qizlarimizni, bolalarimizni boyiga mana so'raganingizda, mana kam ko'pligini shu ko'rganda o'zida bilinadi. Boshida mahsulot testiga qilib chiqariladi-yu, boyiga aytganimdek har birta mahsulot test qilinadi. Har birta mahsulotni grammajigacha olinadi. Shunda sirasi korobkasini ishlab chiqarishga o'lchab berib ketish kerak. Sifatga va tozalikka men ishonch hosil qildim va ko'pchilik aytadi, vafli mahsulotlarini iste'mol qilayotganda qanaqa sharoitda tayyorlanganini ko'rmaymiz, qanaqa yeymiz deb qolishadi. Mana ko'rsatdik, ko'rdinglar, endi mazza qilib oilangiz davrasida vaflilarni yeyishingiz mumkin. Shaxsan o'zim mazza qilmayman endi. Ta'mlarni o'ylab topishda o'zi R&D atdel bor, research and development atdel bor. Buni har doim izlanishda bo'ladi. Har doim izlanishda bo'ladiki, ishlab chiqarilayotgan mahsulot o'zining sifatini alohida o'sha sifat bo'limidan tashqari bularni o'zi ham tekshirib turadi.
Bularning o'zi har doim yangi mahsulot qidiradi. Yangi mahsulot qidirishdan tashqari yangi ta'minlanish strukturasini aytganingizdek bittasi yumshoqroq, bittasi qattiqroq, ichida nachinkasi bo'lmas. Bularni ham mana shu arenda adeli har doim o'ylab turadi. Ya'ni kelsanglar kuniga bir 10-15 xil mahsulotni mazasini ko'ramiz. O'sha arenda adelimiz olib keladi, ertalab boqliroq olib keladi, o'tirib yevaramiz, yeb ko'ramiz, boshqa qilamiz. Kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi, 10 ta odam bor. 10 ta odam yeb ko'radi, o'sha 10 ta odamdan o'tdimi? Agar 10 ta odamning ichidan kimdir mahsulotga ikkilanadigan bo'lsa, buni fokus gruppaga beramiz. Bu yerda ko'pchilik o'ylaydi, bitta odam mashina mazani tanlaydi, keyin bo'ldi mashinasi chiqib ketadi debdi. Unaqa emas. Bu noto'g'ri qaror, bu noto'g'ri narsa-da. Menga yoqqan narsa sizga yoqmasligi mumkin-da. Yo'q, aksincha, sizga yoqqan narsa menga yoqmasligi mumkin. O'shaning uchun bitta odamni fikri bilan ish qilinmaydi. To'g'rimi, rahbarman? Lekin men o'zim aytaman. Men yoqdi deb mashina qilaylik, qilaylik deydigan bo'lsam, menga ham aytinglar. Bizga yoqmayapti, men sal oshiraveraman deb menga ham aytinglar deyman-da, keyin chetdan qarab ko'raman rostdan. Bularga yoqmayapti. Bitta menga yoqyapti. Biz bu mahsulotni bitta chiqarganda 6 tonna chiqaramiz-da. Shunaqa vaziyat ham bo'lganmi, ya'ni sizga yoqqan tam xodimlaringizga, jamoaga yoki odamlarga yoqmay qolgan paytlar? Bo'lgan. Ko'p bo'ladi. Ko'p bo'ladi. Aksinchasi ham bo'lgan. Yangi dizayn qilingan. Hammaga yoqdi, menga yoqmadi. Talashdim, unisini o'zgartirib ko'raylik, buni qilib ko'raylik dedim-da, men o'zgartirib boshqa yoqmadi. Mayli, menga yoqmadi dedim, sizga yoqdi dedilar dedim. O'sha polkaga qo'yamiz, savdo rastasiga qo'yamiz. Agar o'sha yerga keling, o'sha oxirgi anaqa mijozimizni aytadi. Yo'q, o'sha mahsulot yurib ketdi. O'sha mahsulot suvda zo'r. O'shaning uchun bu o'zining dalilida bitta odamga yoqdi deb o'sha narsani ommaviy tarzda chiqarib yuborish ham noto'g'ri-da. Lekin bitta odamga yoqmagani uchun o'sha narsani to'xtatib qo'yish ham noto'g'ri. O'shaning uchun biz bu narsadan qochganmiz. Endi bir hazilomuz, jiddiy savolli. Crafters jamoasini rahbari, shirinliklar fabrikasini rahbari o'zi shirinliklarni qay darajada yaxshi ko'radi? Yaxshi ko'raman. Shirinliklarni yaxshi ko'raman. Har kuni yeymiz, har kuni sevib iste'mol qilamiz va bekitmayman. Men o'zim ham mana shu krafersga kirishimdan oldin mahsulot tarkibini o'qimasdim. Kirdim, o'qidim, texnologlar ko'p narsani o'rgatishdi. Oldingi rahbariyat ko'p narsani o'rgatdi. Shundan keyin oladigan mahsulot tarkibini o'qishni boshladim. Hozir krafersdan boshqa narsa olmayman. Ya'ni tarkibiga ishonganingiz uchun. Tarkibiga o'zim ishonaman, oilamga faqat shuni olib boraman. To'g'risini aytganda, hozir o'zi tasvirga olish ishlarini to'xtatib turmoqchi edik, chunki pastdagi sexdagi xodimlarga tushlik e'lon qilindi. Lekin rejissorimiz tomonidan shunday g'oya taklif etildi, ya'ni kelinglar ovqatlanish joylarini, oshxonalarni, sharoitlarni, ovqatlarni ham ko'raylik degan. Biz qo'llab-quvvatladik va bostirib oshxonaga kirib keldik. To'g'risini aytganda, hidi juda ham ishtahani ochyapti. Biz shuning uchun ham bosh oshpazni suhbatga taklif qilmoqchimiz. Ketdik. Bosh oshpazimizni oldilariga ketyapmiz. Juda ham ajoyib hid. Assalomu alaykum. Aka, hormang, yaxshimisiz? Sizni suhbatga taklif qilishdan avval mikrofonni taqib qo'yaman, ruxsat berasiz? Xo'p. Charchamayapsizmi aka? Rahmat, xudoga shukr. Hozir xodimlarning ko'pchiligi ovqatlanayotganini ko'rib, ancha mehmonlaringiz kamayganini ko'rib, sizni suhbatga taklif qilmoqchiman. Bir narsani eshitdik, o'zi Crafers fabrikasida xodimlarga bepul ovqat berilar ekan, rostmi? To'g'ri, bu narsa to'g'ri. Bepul ovqat beramiz. Birinchi, ikkinchi, salat, non, choy, mana xohlasa bahorlik kelyapti, kompotlar o'tamiz. Vitamin salatlar beramiz. Bularga chunki ozgina quvvat bo'lish kerak, boshqa yaxshi fikrlar kelish uchun. Keyin undan tashqari soat 4 dan 5 gacha, 6 gacha bizda polnik degan narsa bo'ladi. Unga shirin bulochkalar, sosiskalar, bulochkalar va hokazo, shirin choy, qatiq, shunaqa narsalar beriladi. Demak, ikki mahal ovqat beriladi. Ikki mahal ovqat tekinga. Qanaqa ovqatlar beriladi endi sizlarga? Bizda misol qozonkob bo'ladi, tovuqdan osh, qo'rma lamon bo'ladi, uyg'urcha lamon, manparlar qilamiz. Tiftel sho'rvalar qilamiz. Mana hozir bugungi menyuda qanaqa ovqat edi? Bugungi menyuda mana qovurma lamon ko'rib turgan bo'lsangiz, mahora sho'rva va qatiq salatimiz bor, ichida rediska, bodring. Hozir bilasizmi, men sizga bir taklif aytaman, bizning ijodiy jamoamiz shunaqangi xursand bo'ladi hozirgi taklifimni. Bizni nima bilan hayratda qoldirmoqchisiz bugun? Xudo xolisa, hozir qo'ldan kelgancha bir chiroyli yana ovqatlamiz, shundan hayratda qoldirib.
Demek bugünkü menüümüzde aytib o'tilgandek bu nima ovqat? Mahara sho'rva. Mahara sho'rva ve qo'g'irma lamon. Men lamonni juda ham yaxshi ko'raman. Bildingizmi deyman-da? Sezamiz oldindan. Buni olsa bo'ladi? Bu operatorimiz uchun. Bunisi rejissorimiz uchun. Endi operator bilan rejissor yaxshi desa, ko'rsatuv ham yaxshi chiqadi, shuning uchun avvalo ularga oldim. Sizlarga ham bor, yotib ketdi. Biz hozir Alisher aka bilan birgalikda hamma bolajonlar yaxshi ko'rib iste'mol qiladigan marshmallow ishlab chiqariladigan sexga keldik. To'g'risini aytaman, tarmoqqa ko'rishdan tashqari hit bilish qobiliyati ham qo'shilganda siz ham uchib kelgan bo'lardi. Chunki yana ham hit shirinlashdi va bu bizning kayfiyatimizga ham ta'sir qilyapti. Alisher aka, marshmallow boshlanishi, ya'ni tayyorlanishi shu yerdan boshlanadi. Ha, bu marshmallow liniyamiz, mana ko'rgan bo'lsangiz, tashqaridan bu ajratilgan. Bu ajratilganining sababi bu krahmal bilan ishlanadi. Bu yoqda hozir sizga tushuntirib o'taman. Mana bu kiravurishingizdan bu kuxniyasi tayyorlash jarayoni. Mana bu yoq tomondan ko'rganingizda mana 3 ta qozonimiz bor. 3 ta qozonda shu A, B, V qozonlarimiz bor. Birma-bir ketidan qaynab, bu yoqiga muzdek haroratli xonaga yuboriladi. Tushunarli. Bu yoq tomonimizda krahmal bilan ishlanadi. Bu yoqda pishirish joylari. Hidi zo'r ekan. Meni ichkari o'ziga tortyapti. Kiramizmi? Kirish mumkinmi? Bemalol. Mana havo ancha sovuq. Ha, bu yoq harorati muzdek holatda bo'lish kerak. Bu joyimizda format haligi marshmallowimizni xili bor. To'rt xil mahsulotda lovely, kebos, minus, jambo mahsulotlarimiz bor. Bu shu joyi, o'zgartiriladigan joyi. Bir kunda taxminan bitta chiqqanda qancha mahsulot ishlab chiqariladi bu yerda? Bir kunda 3 tonna mahsulot chiqarib beradi. 3 tonna. Ha, 3 tonna mahsulot chiqarib beradi. Buni obyomining kamligi sababi bu yengil mahsulot. 3 tonna kam demak. Ha, 3 tonna kam. Boshqa linalarimizga qaraganda kam. Ha. Boshqa linalarimizda soatiga 1 tonna ishlab chiqarib beradi. Lekin hozirda eng ko'p sotilayotgan va eng ko'p talab bo'lgan mahsulot bu marshmallow. Marshmallow. Eng ko'p sotilayotgan ham to'xtamaydigan liniyamiz marshmallow. Alisher aka, mana ko'pchilik marshmallowni sevib iste'mol qilyapti-yu, lekin uni tarkibi haqida ma'lumotga ega emas. O'zi bu nimadan tayyorlanadi? Bu mahsulotimizni asnanoy shakar, GFS va jelatin mahsulotidan tayyorlanadi. Ha, jelatin masalasida savol beraman endi. Bu bilasiz, ko'pchilikda shubha uyg'otadigan mavzu, ko'pchilik ikkilanadigan mavzu. Jelatin deganda ko'pchilik o'sha cho'chqa mahsulotini nazarda tutadi. Lekin men ko'rdim, Crafers brendida halollik sertifikati bor. Qanaqa jelatindan foydalanasizlar? O'zi jelatinni bilsangiz agar, endi buni xabaringiz bor. 3-4 xil jelatinlar bo'ladi. Sigir mahsulotidan olingan jelatin sal narxi ham baland, kachistasi ham yaxshi. Bizada shu abarudniyaning o'zi ham shuni talab qiladiki, shu kachistunni serio jelatin olib kelinsa, mahsulotimizda shunaqa kachistunni chiqib beradi. Ha, tushunarli. Demak, jelatinni ham o'sha halol bo'lgan jonivorlardan olishga harakat qilasizlar. Alhamdulillah musulmonmiz. Musulmon bo'lganimizdan keyin bir-birimizga yaxshi narsa ulashishimiz kerak. Bu loyihani o'zi qurilayotganda birinchi qo'yilgan talab ham shu bo'lgan. Hamma narsa halol bo'lishi kerak. Loyihani asosiy maqsadi ham shu bo'lgan. Aytganingizdek, bu ko'p qiyinchiliklarni olib keldi bizga, bekitmimizga, chunki o'sha xomashyo bazasini ko'taradigan bo'lsak, halol bo'lmagan narsalar arzonroq. Halol mahsulot qimmatroq. Halol mahsulot uzoqdan olib kelasiz. Halol mahsulotga qo'yiladigan talab ham yuqoriroq bo'ladi. Ya'niki, uni o'zi hamma ham ishlab chiqara olmaydi. Buni o'zini topishingiz kerak. Bizda ishlab chiqariladigan mahsulotlardan marshmallowimiz bor, yana marmeladlarimiz bor. Uni ichiga jelatin qo'shiladi. O'sha jelatinni topganmiz biz Kolumbiyadan topganmiz. Hamma narsasi o'tgan, laboratoriyadan ham o'tgan, hammasi halolligi bor, sertifikati bor, ko'rib chiqamiz. Va bu mahsulotlar Mogul liniyasi bilan marshmallow liniyasida ishlab chiqariladi. Shu loyihani
menajerleri, yani şu iki liniyanın menajerleri Brezilya'ya bar kelgan. Brezilya'ya barıp, şu koyuların kanaka soyulışı, sigirlerin kanaka soyulışı, yani vis proses halal halal meseleği tekşirip çıkılırken, bu nesi her daim becerledi. Bize jelatini mesela için başkalardan almıyoruz. Jelatini fakat şu kampanyadan alıyoruz. Çünkü buradan şansımız kalmadı. Hala gelmeyip bar tekşirişimiz mümkün. Bize de Google'da yazdım ya onlarsa. İtilik ogohlantirmasdan bor, mana shunaqa kreferstan keldim. Mana endi ishonchnomam kirib ko'rib chiqishim kerak edi. Kirib ko'rib chiqa oladi. Lekin buni bizga bo'ladigan qiyinchilik tomoni Kolumbiyadan u 45 kunda keladi. 45 kunda kelsa bu yerda ishlab chiqarish to'xtab qolmasligi uchun doimiy tarzda ular yuboriladi. Doimiy tarzda yo'lda yuboriladi va bizda to'liq avtomatizatsiya ishga tushgan. Ve işte mahsus dasturlar var. Bu dasturlar her daim ombor qolgan holatini tekshirib turadi. Ve bunu oldindan ogohlantiriladi. Her bitta seriya turiga alohida kommentariy qo'yilgan. Misol uchun bu mashinasini sen 2 oy oldin etishing kerak. 2 oy oldin sotib olsang, mana paytga kelib turadi. Shunda sanda uzilish bo'lmaydi. Bu mahsulotimizda minus, mana ko'rsangiz bo'ladi. Mana kraxmaldan bo'ladi. Mana turadi qo'limizdagi. Çünkü krahmalını op taşış gerek. Ha. Bu kanaka olanadı. Bu yerde bitti tokile yaptı. Aynen. Yaptın. Bana bu yerde. Bana bu neye mahsus nama kılıp uğrap koyuluyen. Bana uyak zamanında tokadı. Bana bu yerden çıkıp geledi. Bu baraban orkali. Bana krahmalını oladı. Şunali. Bitti op kursa olalım mı? Farkı var. Farkı var. Farkı var. Krahmal komiydi. Bana oy kolumda sizlere şunali buluştuk için. Krahmalı alınmayan marshmallow. Onu koysak, bana ona krahmal kol yaptı. Lekin çapıda bu sürü nakamaz. Her bitti mahsulatımızdan, her bitti liniyemizden, uzun labirenti var, otakayımız var. Bizde de istiyoge talep veriş, talepki cevap verişimiz gerek. Şu hemen kanun kaydasından gelip teşirip duruşar. ISO sertifikatı ve ISO standart hakkıda yapar verin, o zaman değil mi? Her bitti kadımımızı, bize gereği bölgen, gülüce boyu kadımımızı ISO'da okutuladı. ISO tamamen o zaman o'qituvchisi keladi, omlas kelib, shu yerda bizani joyimiz bor. Shu yerda bir haftami, ikki haftami o'qish jarayoni bo'ladi. O'sha talablarini, qonunlarini o'rgatib, shu narsani ko'rib chiqishadi. Albatta, bu haqida yana qisqacha ma'lumot bilan Alisher aka fikrlarini to'ldirsam, ISO sertifikatiga ega bo'lgan mahsulotlarni ishlab chiqarish sexi sanitarik holatga to'laligicha javob beradi, ya'ni toza degani. Iloji boricha iste'mol qilayotgan mahsulotlaringizda ISO sertifikati bo'lishiga e'tibor qaratinglar. Ko'pchilik aytadi, hozir biz ichkarida rosa sifatli, toza qanaqadir sertifikatlar haqida gapirdik, kimdir tushundi, kimdir tushunmadi. Lekin bo'lsa aytishim mumkin, shunchalik zo'r ekan, shunchalik sifatli ekan, reklamaga nimaga urg'u berish kerak degan savol tug'iladi. Reklamaga urg'u berish kerak, nimaga? Chunki odamlarning esdan chiqib qolishi mumkin. Har xil brendlar bor, har xil nomlar bor. Reklama bu bizga eslatib turadigan instrument hisoblanadi. Eslatib turishda nimalardan foydalanasizlar masalan? Masalan, biz hozirgi kunda internetdan foydalanamiz, keyin ekskursiyalar qilamiz. Ekskursiyadan maqsad odamlar o'zi kelib, ishonch hosil qilib, bemalol tanovul qilishlari. Alisher aka, mana ichkarini ko'rdik. O'sha jarayonni, sovutilish jarayonlarini ham birma-bir ko'rib chiqdik, tayyor bo'lish jarayonlarini ham ko'rib chiqdik. Faqat menga qiziq bo'lgan narsa shuki, katta bu qozonlar, katta bu apparatlarni tozalash masalasi qanaqa bo'ladi? Bu aparatni o'zini o'zi moyka qiladi. Sip moykasi bor, avtomatizatsiyalashgan. Hamma suvlari ham, hamma o'sha kerakli gradusli nima deydi, issiqliklari ham qilning o'ziga jamlangan hammasi. Ha, demak, odam ishtirok etmaydi. Yo'q, faqatgina o'sha kerakli joyini nima deydi, avtomatizatsiya bosadi, bo'ldi. Apparat o'zini o'zi moyka qiladi. Bu qozonlar haqida, bu abarudinlar haqida ozgina ma'lumot bersangiz, qayerdan keltirilgan, qanaqa bir karomati bor deydimi? Bu abarudinamizni boya aytganimdek, bu Toshkentda O'zbekistonimizda bitta yagona mesela bize keltirilgan, Germaniyadan keltirilgan. Bizaga ishlab chiqarilib berilganmi bu narsa? Bunaqa aparatni boshqa qaytarib ishlab chiqarilib berilmaydi. Demak, bunaqasi faqat o'sha Germaniya tomonidan Krafersga ishlab chiqarilgan va boshqasiga ishlab chiqarilmaydi. Shunaqa. Bularni ko'rdik, qozonlarni, ichkarini ko'rdik.
Endi qadoqlanish men uchun juda ham qiziq. U qayerda qadoqlanadi? Qadoqlanish bu ishlab chiqarishdan tashqarida. Nimaga desiz, bu boyiga ko'rsatganimdek, o'sha kraxmallardan tozalangan. Yuringlar ko'rsataman qadoqlash. Ketdik. Va nihoyat mana marshmallowlar tayyor bo'ldi va ularni qadoqlash uchun olib keldik. Maxsus ushbu idishga to'kiladi. Ko'ryapsizlar, kraxmallardan tozalangan va sovutilgan holatda keldi va ana endi mana shu apparat orqali ushbu stanokda qadoqlanish uchun tayyorlanadi. Idishlarni biz bu yoqqa qo'yamiz va qadoqlash masalasi bo'yicha Alisher akaga yana savollarni berish boshlaymiz. Alisher aka, hormi? Charchamadingizmi? Charchamadingizmi o'zingiz? Bu qadoqlash jarayoni haqida bizga nimalar haqida gapirib bermoqchisiz? Bu qadoqlash upakovkamizda mana o'zi tarozi o'zida. Kerak bu ham boyigida, ham bu ham avtomat. Kerak gramini aytadi, o'sha gramiga qo'yib beradi. Nechta xil gramlarda qadoqlanadi? Bizda hozir 2 xil, 100 gram bilan 80 gram. 100 gram, 80 gram. Marshmallowlar tayyor bo'ldi. Mana shunaqa holatda qadoqlanadi. Esingizda bo'lsa, birinchi navbatda o'sha seriyalar quyilayotgan joydan boshlagandik suhbatimizni. Sovutiladi, kraxmallardan tozalanadi va yurib kelib, oxiri mana shu joyda ular tayyor bo'lib qadoqlanadi va iste'molchilarga taqdim qilinadi. Endi qaysi liniyaga boramiz? Hozir endi shokolad nativkaga boramiz. Aha. Voy, men uchun eng qiziq bo'lgan joy. Eng bolaligimdan beri orzu qilgan, hatto kinolarda esizdami bitta kino bo'ladi. O'sha shokolad fabrikasining rahbari bolajonlar sayohatga boradi. Men ham rosa orzu qilardim. Men ham qaysidir shokolad rahbari shunaqa oborsa, aylantirsa, ko'rsatsa deb. Bugun orzularimiz mana aytaman, amalga oshyapti. Boramiz. Marhamat, yuringlar. Ketdik. Qadrli do'stlar, shokolad xo'rlar. Aynan biz Crafer shokoladlari qaynaydigan joylarni ko'rarmikimiz? Hozir men uchun ham bu juda ham qiziq. Kattagina qozonlarda haqiqiy shokoladni qaynab turishi va bizni qo'limizda sevimli bo'lib ko'rganimizni ko'zimizni quvnastiradigan shokoladlarni tayyor bo'lishi qanaqa bo'lardi? Yuringlar. Yana bitta narsa, ko'pchilik Crafers brendi ostida ishlab chiqarilayotgan shirinliklarni asosan o'zbeklar ichki bozorda ko'rganligi uchun faqat o'zimiz uchun ishlab chiqariladi yoki bo'lmasam o'sha mahalliy qanaqadir ishlab chiqaruvchi degan tasavvuri bordi. Shaxsan o'zimda ham shunaqa bo'lgan, katta zavodda ishlab chiqariladi, ya'ni bunaqa katta fabrika deb tasavvur qilmaganman, to'g'risini aytsam. Keldim, o'zim hayron qoldim. Umuman bu mahsulotlar o'zimizdan tashqari chet davlatlarga ham eksport qilinadimi? Ha, bizning mahsulotlar o'zimizdan tashqari chet davlatlarga ham eksport qilinadi. Hozirgi kunda 20 ga yaqin davlatlarga eksport qilamiz. Bu davlatlarga Qozog'iston, Qirg'izistondan tashqari Xitoy, Iordaniya, Saudiya Arabiyasi davlatlari ham kiradi. Ha, demak, Saudiya Arabiyasi ham qilasizlar. Ulardagi odamlar, chet el odamlari bizani mahsulotlarini juda ham yaxshi ko'rib iste'mol qilishadi. Va shuningizga e'tibor bermoqchi edim, u yerda bizani mahsulotlar bizani bozorga nisbatan juda baland narxda sotiladi. Shirinliklar masalasi ko'tarilganda, ko'pchilik albatta Rossiya davlatida ishlab chiqariladigan shokoladlarni, konfetlarni eng sifatlisi deb biladi va o'zimizda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni narxi arzon bo'lsa, demak sifati ham yomon degan xayolga borib qolgan. Aynan Crafers brendi ostida ishlab chiqarilayotgan shirinliklarni aytib o'tdingiz, o'zimizni bozorda nisbatan arzonroq, ya'ni eksport qilinayotgan narxlarga qaraganda deb. Shunaqa tasavvurda bo'lgan odamlarga tushuntirib o'tsangiz, nima uchun bunaqa arzon o'zimizni bozorimizda? O'zimizning bozorda arzon degani chunki soliqlar o'tga hisobga olinadi. Lekin odamlarda shunaqa tushuncha borki, o'zimizda ishlab chiqarilgan mahsulot arzonroq bo'lishi kerak chet ellikiga nisbatan degan tushuncha bor. Aslida bu narsa noto'g'ri. Chunki bizani mahsulotlarga ishlatiladigan hamma tarkibidagi ingredientlar hammasi chet eldan keladi. O'sha boy aytib o'tganimdek, jelatinimiz masalan Braziliyadan keladi. Shokoladdagi shokolad yog'i, kukunlari ular Ganadan keladi. Shularni hisobiga bizani mahsulot ham arzon hisoblanmaydi, lekin u qimmat emas. Ya'ni sifatga narx to'g'ri kelgan, proporsional kelgan hisoblanadi. Va biz o'zimizni milliy mahalliy mahsulotlar bilan emas, chet el mahsulotlari bilan, import mahsulotlari bilan taqqoslasak to'g'ri keladi. Zerikib qolmadinglarmi? Biz va nihoyat shokolad tayyorlanadigan liniyaga yetib keldik.
Alisher aka, katta rahmat. Hali ham bizni qo'yib olmasdan butun zavodni aylantirib, ko'rsatib, batafsil ma'lumotlarni berib chiqyapti. Alisher aka, bu yoqqa ham kiramizmi? Marhamat, kelinglar. Lekin undan avval aytib o'tmoqchiman, juda ham shovqin, quloqingizga sabr tilaymiz. Shuning uchun ham chiroyli musiqa qo'yamiz. Siz bo'lsa musiqa foni ostida bizni tomosha qilishda davom eting. Ketdik. Mana qadrli kuzatuvchilar, biz shokolad tayyorlanadigan sexdan chiqdik. To'g'risini aytaman, yana bir bor tushuntirishga majburman. Ichkari juda ham shovqin edi. Gapirganimiz bilan baribir eshitilmasdi. G'ashingiz kelardi va boshqa kanalga o'tkazib yuborishingiz mumkin bo'lardi. Shu sababdan ham Alisher akamiz batafsil mana tinch joyda sizlarga bu yerda nimalar bo'layotganini tushuntirib beradilar. Bu shovqinni ham ovozi bu nimanda shovqin? Bu yerda bullerlar ishlayapti, kavtech ishlayapti. Buni ichida zoldirlar bor-da. Mayda zoldirlar bir-biriga ishqalanib, buni mikro-mikro ezib, mana tayyorlab beradi, shunaqa. O'zi shokolad shovqini bo'ladi boshida, birinchi tayyorlanishidan avval. Nima bo'ladi u o'zi? Bu shokolad shu kakaodan, kakao tyorti, shu nima yog'dan qo'shib tayyorlanadi. Hozir bizda tayyorlanish jarayoni tugagan. 6 soatda 6 tonna shokolad tayyor bo'ladi. Yomkistlarimizni ko'rdinglar? Hamma yomkistimiz, mana bu 5 tonnalik yomkistlar. Hammasi yozib ajratib qo'yilgan qora shokoladga, nachinka, hammasi bu yerda nachinka ham tayyorlanadi. Endi menga qiziq bo'lgan narsa shuki, kuzatyapman, eng katta liniyalardan bittasi bu ekan. Ya'ni shokolad tayyorlanadigan liniya, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Texnikalar haqida. Qayerdan keldi? Texnikalarimiz bu ham buller. O'zi shvetsarskiy, o'zi buller, tegi shvetsarskiy. Biz endi ularni prestavitel orqali, boshqa orqali Germaniya, Avstriya orqali olib kelganmiz, u bularni qanaqadir chastlari Shvetsariyadan ham kelgandi. Bu ham hamma O'zbekistonda yo'q bunaqa. Bunaqa kattalikda, bunaqa hajmda qilib beradigan yo'q. Bitta narsani ta'kidlashimiz kerak, o'zi asosan katta ishlab chiqarish fabrikalari va zavodlar o'zining texnikasi haqida informatsiyalar, ya'ni ma'lumotlarni berish juda ham qiyin. Bundan avval ham bir necha o'sha tadbirkorlar bilan, zavod egalari bilan suhbatlashganimizda, "Yo'q, bunisi bilan qiziqmanglar" degan javob olganmiz. Lekin xayriyat, bugun bunaqa emas. Crafters'da hamma narsa ochiq, qayerdan qanday keltirilganligi aytilyapti. Nima uchun? Bu yerda har bir liniya maxsus Crafters uchun ishlab chiqarilgan ekan. Endi Alisher aka, mana kirgan paytimizda o'sha katta liniyani oldida mana bunaqa shokoladlarni ko'rdik. Ha, mana sizlarga bu sizga deb bitta berdingiz. Nima bu? Bu sizlarga ko'rsatish uchun ham, mana qilish uchun ham ko'rsatib tayyorlab qo'yildi. Bu shokoladimiz, bu toza shokolad, hech narsa qo'shilmagan. Mana bu tayyor, hali nu aralashga kirmagan toza kukuni, toza shokolad. Buni yesa bo'ladi, haqiqiy shokolad. Tatib ko'ramizmi? Ha, tatib ko'ring. Bismillah. Men nima shokolad yemagan ekanman shu kungacha. Ham boshqacha bo'lar ekan shokolad, haqiqiysini. Erib ketdi og'zimda. Erib ketadi. Haqiqiy shokolad shunaqa bo'lar ekan, mana. Bunga nimalar qo'shib tayyorlanadi ekan? Bunda endi texnologiyamiz bor, men bir ikkita narsasini aytaman, shu kakao porashogi, kakao tyorti masli. Bo'ldi, shu uch xil masalan narsasini ayta olaman. Qolgani endi bu yog'i texnologlar tomonidan, operatorlar tomonidan ishlab chiqariladi. Yana bir narsani aytaman. Aytib o'tilganidek, men avval sexga kirmaganman va bu yerda aylanib ko'rmaganman. Bu shokoladni ham hozir sizlarni ko'zingizning oldida birinchi marta tatib ko'rdim va birinchi emotsiyalarimni sizlar ko'rdinglar. Tarkibini bizda bekitmaymiz, 80% aholi o'qimaydi. Hozir mashhur brendlar bor, aytmayman. Tugagandan keyin o'zingizga aytaman. Borib sostavini olib o'qib ko'rasiz. Sostavini olib o'qib ko'rsangiz, o'zi shokolad, mahsulot shokolad deb sotilyapti. Lekin sostavini o'qib ko'rsangiz, uning ichiga aromatizator shokolad solinadi. Ya'ni u o'zi shokolad emas u. Bizda aromatizator yo'q. Xohlagan shokoladingizni ochib ko'rishingiz mumkin. Uning ichiga biz alohida aromatizator solmaymiz. Shokoladda o'ziga aromatizator solishga ham sabab bor-da. Qaysidir narsalarni miqdorini kamaytiradi,
o'tda o'sha palmani gapirishadi ko'pchilik, o'sha palmani qo'shganda palma o'zi bir boshqacha maza beradi og'izda. O'sha mazani yo'qotish uchun shokolad aromatizatorini soladi. Lekin mantiqqa to'g'ri kelmaydi nima qilasiz? O'zi shokoladda, shokolad ichiga yana shokolad aromatizatorini qo'shyapti. Tushunarli. Lekin Crafers brendidagi ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarda bunaqa yo'q. Yo'q, shokoladga biz shokolad aromatizatorini qo'shmaymiz. Shokoladning o'zining sostavini ko'rsangiz, go'st bo'yicha qanaqa sostav bo'lsa, o'sha sostav turibdi bizda. Va buni tarkibi yillar davomida o'zgarmagan. Buni o'zgartirish sababi ham bor. Korxona o'zining foydasini oshirish uchun ba'zi bir narsalarni kamroq soladi yoki o'rniga boshqa narsani soladi. Endi biz qayerga keldik hamshira aka? Biz endi shokoladni atlifka liniyasiga keldik. Mana bu shokoladni atlifkamizni kuknyasi desa bo'ladi. Demak, asosiy shokolad u yerda tayyorlangani bilan eng muhim jarayon bu yerda bo'ladi. Bu yerda bo'ladi. Ha. Mana o'zimizni mana bizda VDS deymiz. Bu quyadigan joyimiz shokoladni. Mana tegida ko'rsangiz, mana hozir ministr shokoladini quyyapmiz. A, ministr shu yerda chiqadi. Ministr shu. Bu yerda hammasi shu yerda quyiladi. Faqatgina qolib o'zgartiriladi bo'ldi. Ko'rishinglar mumkin, o'sha biz bilgan ministr shokoladlarini ilk qolibga qo'yilishi mana shu joydan boshlanadi. Lekin hozirda ko'rganda birinchi xayolga ministr shokolad ekan degan narsa kelmaydi. Ha, shunaqa. Nima uchun bu qimirlab turibdi? Vibratsiya bu mana qolibga yoy berib, hamda havo deydi sharikli ichida bo'sh bo'sh qanaqalari qovoqlari qolmaydi. Ha, qolibga chiroyli yoy beradi. Qolib ustida ichida misol bizani logotipimizda bor. Crafers nomlangan shuni shularni joyiga tushirib beradi. Ana endi kelinglar sizlar yaqinroqdan qoliblarga tekis bo'lib joylanayotgan ministr shokoladlarini ko'ringlar. Biz bo'lsa ularni qadoqlash joyida kutib olamiz. Marhamat. Mahsulot noyob mahsulot hisoblanadi. Noyobligi nimada? Ta'mida. Bunaqa mahsulot bizani bozorda yo'q. Bu yengillik. Bu mahsulotni yeb ko'rgan har birta odam bunga faqat yaxshi kayfiyat va yaxshi javob bilan qaytaryapti. Ya'ni zor bu mahsulotdan zo'r chiqdi deyapti. Bu mahsulot degan odam keyingi safar albatta yana shu mahsulotni olyapti. Shu tamla masalasida savol bermoqchiman. Ya'ni Crafers brendi ostida chiqayotgan mahsulotlarning tamlari nimanidir asosiga o'rganib chiqilib, kashf qilinadimi yoki qaysidir chet eldan keladimi tayyor tarkib? Masalan, bozorni, odamlarning xarakterini bozor o'rganiladi. Ya'ni bozorda qanaqa tam yo'q, masalan, yoki qanaqa tamlar ko'proq sotiladi. I odamlarni anaqasi talabiga binoan degustatsiya, ya'ni yedirtirib ko'ramiz biz. Har birta mahsulot chiqanda odamlar tanlab olinadi. Yedirtirib ko'riladi va ulardan javob olib, shunga qarab yoki o'sha qoldiramiz yoki yana qanaqadir o'zgarish qilib, keyin ishlab chiqaramiz. Aynan shu mahsulotga xuddi hozirga aytganingizdek jarayon bo'lganmi? Bo'lgan. Qanaqa bo'lgan shu jarayon haqida gapirib bering? Shu bu fokusiga keladigan bo'lsak, bu turiga keladigan bo'lsak, bu turini hamma yeganda sirozi bittida zo'r chiqdi deb aytishgan. Qanaqa odamlar tanlab olingan, bozorda qanaqa o'rganilgan? Birinchi bu o'zimizda, ofisimizning ichida olib boriladi. Bu narsa keyin ko'chada prosta kelayotgan odamga yeb ko'ring deb aytiladi. Yeb ko'rib o'zligini, fikrligini bildirishadi. Keyin bu mahsulot yana noyobligidan bittasi. Bittasini ochib ko'rsak bo'ladi. Bu mahsulot har bir donasi alohida qadoqlangan. Ha, umumiy bitta qadoqda yana ichida alohida. Umumiy qadoqdan tashqari bu har bittasi alohida qadoqlangan. Bu narsa sifatni, ya'ni mahsulot ta'mini ushlab turishga, har xil changlar, mikroblar, mikroorganizmlar, bakteriyalar tushishidan himoyalab turadi. Ta'mi qanaqa endi buni umuman ichidagi tarkibida nimalar urg'u berilgan? Hozir ko'ryapman, bu yerda mango, marakuya, lekin ranglari har xil, menimcha tarkibi ham har xil. Tarkibi ham har xil. Bu sutli mahsulotimiz, yumshoqini kokos strushkalaridan foydalangan. Bunisi mango marakuya, ya'ni sitrusli mevalardan foydalanilgan. Bunisi shokoladli.
Qoyil. Endi marketing rahbari sifatida xuddi mahsulotlar o'zingiz farzandingizdek bo'lib qoladi-da. Eng yaxshi ko'rgan mahsulotingiz qaysi o'zingizni? Mana Crafters marketing rahbari qaysi mahsulotni yaxshi ko'radi? Mana ham shu mahsulotni yaxshi ko'radi. Shundaymi? Aynan qaysi birini? Aynan shu qo'limda turganini. Sutlisini. Ha, sutlisini deb ko'rishingiz mumkin. Sizlar ham albatta iste'mol qilib ko'rishingizni tavsiya qilamiz. Chunki bilasizlar, marketing bo'limi rahbarlari yomon narsani yaxshi ko'rishmaydi. Aynan mana shu liniya kelyapti va sanoqli daqiqalardan keyin ministr tayyor qadoqlanadi. Lekin Alisher aka, men ko'ryapman, bu yerda liniyadan tashqari maxsus patnislarda yana to'plangan shokoladlar bor. Bular uchun nima uchun to'planib turibdi? Bu sababi bu liniyani biz to'xtatib bera olmaymiz. Boyiga aytganimdek, sizga bu shokoladni tayyorlash uje temperla qilib olingan, tayyor. Buni to'xtatsangiz, kamida yana 3-4 soat vaqt yo'qotib qo'yamiz. Bu liniyani to'xtatmaslik sababdan buni upakovka apparat to'xtaganda buni yig'ib turamiz. Maxsus teleshkalarimiz bor. Shu teleshkalarga yig'ib NZP qilib turamiz. Menga agar ruxsat bersangiz, mana shu yerdagi xodim akamiz bilan suhbatlashsam, chunki ularni jarayoni, ish jarayoni menga qiziq. Assalomu alaykum. Xormay aka, charchayapsizmi? Sizni bezovta qilmaymanmi, ozgina vaqtingiz olsam bo'ladimi? Bu yerda asosiy vazifangiz nima sizni? Asosiy vazifam bu yoqda. Shikoyatni ko'rgan joyda ishni to'g'irlash, mana bu sizga chiqib qolishi bor. O'shalarni to'g'irlash. Agar men ish qilmasam, apparat o'chib qoladi. Sizga hozir ko'pchilikni havas kelyapti, ishoning sizning kasbingizga, sizning ishingizga. O'zingiz ham shokoladlarni yeb turasizmi? Yoqadimi ta'mi? Ha, yaxshi. Yaxshi. Bitta yeb ko'rishga ruxsat bering. Bo'ldi. Qaysi birdan olsam bo'ladi? Tanlab oling. Bo'ldi. Hali qadoqlanmagan shokoladni tatib ko'ramiz birgalikda. Buni qaranglar, ichida oppoqini. Bu ham shokolad-a? Ha, ichida nachinkasi. Ichida oppoqini nachinkasi bor ekan. Bismillah. Siz mana shunaqa vazifani qilishga asablaringiz yetarmidi? Umuman shunaqa ish o'rnida ishlagan bo'larmidingiz? Izohlarda yozib qoldiring. Biz davom etamiz. Va nihoyat ko'plab qozonlarda qaynab, gradusları ko'tarilgan, laboratoriyalardan o'tgan, qoliplarga quyilgan hamda muzlatgichlardan chiqib mana shunday qadoqlangan ministrlar tayyor holatga keltirildi. Siz albatta uni qo'lingizga olganingizda menimcha mana shunday murakkab jarayonlardan o'tish haqida o'ylab ham ko'rmasdan mazza qilib tanovul qilasiz. Lekin aynan har bitta shirinlikning ortida mana shunday katta texnika, katta fabrikalar, qolaversa insonlarning mehnati yotganligini ko'pincha xayolimizga keltirmaymiz. Shu ko'rsatuvni ko'rayotgan odamlar yoki umuman oddiy insonlar Crafters jamoasining a'zosi bo'lish uchun nimalar qilish kerak? Agarda bu yerda ishlasa, nimalarga ega bo'ladi, erishadi? Buning yo'li juda oddiy. Bizning o'zimiz ham shu Crafters saytida kirib rezyume to'ldirish yo'li bor. Rezyume to'ldiradi, 3 kun ichida o'sha HR bo'limimizga aloqaga chiqib, suhbatga chaqirishadi. Agar uzoqroq joyda bo'lsa, suhbatni o'sha onlayn tarzda ham o'tkazamiz. Mana karantin paytida bu narsani ham yo'lga qo'yib oldik. Alloh shukr. Yo'li shu kirish. Imtiyozlari bizga bera oladigan narsamiz juda bir-biriga yaxshi munosabatda bo'lgan jamoa, bir-birini hurmat qiladigan jamoa. Ko'rganingizdek, yuqori sifatdagi shirinliklar va o'sish uchun zo'r tramplin. Qaysi ma'nodaki, hozirgi kunda Crafters korxonasi o'sha bir top 10 talini ichidagi korxonalardagi talabalar ko'proq bizani tanlaydi. Nega? Biz ko'p narsani o'rgata olamiz. Shu 4 yil davomida juda ko'p sinovlardan o'tdik, ko'p narsani o'zimizga o'rgandik va bizani o'zimizni atdelarda ham shu narsa qo'yilganki, ruschada nastavnichestvo deyiladi. O'sha nastavnichestvo ruhi bor bizda. Yangi kelgan odamga o'sha bitta xodim biriktiriladi va u o'zi bilgan narsasini o'rgatadi. Bir oydan keyin u xodim bilan alohida HR yana intervyu qiladi, ko'riladi. O'sha xodim o'zgarish bormi? Sizdan bekitmayman. Hozir bizda o'sha oddiy menejer bo'lib ishlab ketgan bolalar bor. Yoki o'sha bo'lim boshlig'i bo'lib ishlagan bolalar.
Hozir boshqa loyihalarda direktor, boshqa loyihalarda bo'lim rahbarlari shunaqa. Yaxshi tramplin bo'lar ekan. Zo'r tramplin. Men o'zim ham bu yerda oddiy menejer sifatida boshlaganman. 18-yil dekabr oyida oddiy ekspert bo'lib menejer bo'lib kelganman. Bilasizlarmi do'stlar, biz juda ham ajoyib voqeaning guvohi bo'ldik. Alisher aka biroz avval aytgandilar, har deyarli 3 mahal bolajonlar degustatsiya uchun kelishadi bizni fabrikamizga deb. Mana shu jarayonni biz guvohi bo'lib qoldik. Hozir mana bolajonlar mazza qilib o'ynab yurishdi va bu yerdagi shirinliklarni o'zlari yeb ko'rishyapti. Ko'rishinglar mumkin, hammasi xursand. Mana bolajonlar uchun biz mahsulotlarimizni qo'yib qo'yamiz. Mana bular xohlagancha olib yeb ko'rishadi. Mana baho berishadi. Shirinmikan shokoladlar? Xursandmisizlar? Kayfiyatingizlar qanaqa? Biz ichkarida ko'rdik, maktab bolalari o'qituvchilarining nazoratida albatta bir guruh bo'lib kelib, degustatsiya qilib ko'rishyapti, yeb ko'rishyapti va fabrikani o'zini ko'zlari bilan ko'rib ketishyapti. Bu nima uchun yo'lga qo'yilgan? Bu qanaqa tizimda? Hozir masalan bizni ko'rayotgan bolajonlar, men ham Crafers'ga borish xohlardi, men ham fabrikani ko'rish, o'sha joyda tayyor mahsulotlarni ochib yeb ko'rishni istardim desa qanaqa bo'ladi bu jarayon? Bu har bitta bolani orzusi hisoblanadi. Biz o'zimiz ham kichkinaligimizdan shu narsani orzu qilganmiz va biz shu sharoitda yaratib berdik. Ya'ni bolalar kelib, ota-onalari bilan yoki maktabdagi o'qituvchilar bilan birga kelib, nafaqat bolalar, katta odam insonlar ham kelib, o'zligi ko'rishib, ya'ni o'sha rostdan ham tozalik, rostdan ham halolligi qanaqa ishlab chiqarishi, nima mahsulotlar qo'shilishiga e'tibor berib, uni ko'rib, joyida yeb ko'rish imkoniyati ham bor. Bu juda ham qiziq bo'ladi. Shunga u ishonch hosil qiladi. Bu brendga, ya'ni shubhasi yo'qoladi. Bolalarning beg'uborligi bor. Bolalarga ko'rsatib tushuntirasiz va bolalarning eng qizig'i to'g'ri ma'lumotni ola olasiz. Ular sizga aldashi ham, aldashni bilmaydi. Xudoga shukr. Aldashni bilmaydi, shunga o'zingiz mahsulotingiz to'g'risidagi fikri, nimasi yoqadi, nimasi yoqmaydi, hamma narsani o'tirib bemalol gaplashasiz bo'ladi. Bolalarga ekskursiya o'tkazib, kimdir aytishi mumkin, charchayman, boshqa. Bolalarga ekskursiya o'tkazib charchab bo'lmaydi. Ulardan energiya olasiz baribir. Baqir chaqir o'sha har xil o'tga o'tiladi, bo'tga o'tiladi. Ekskursiyani oxirida anaqa degustatsion zona qo'yib qo'yganmiz, kelib bolalar yeb ko'rishi mumkin. Ushatga yaqinlashganda ularni shu yugurib baqirib borishi, hamma narsani olib bir-biriga berishi boshqasi, buni ko'rib odam mazza qiladi, charchoq ham chiqadi. Qadrli do'stlar, biz Crafers shirinliklar fabrikasining eng mas'uliyatli xodimlarini oldiga kirib kelyapmiz, ya'ni mikrobiologiya bo'limi. Bu yer laboratoriya, ya'ni biz iste'mol qilayotgan shirinliklarimizni xom ashyosi o'zi aslida shirinlik tayyorlashga yaroqlimi? Mana shu joyda o'rganiladi va shirinlik tayyor bo'lgandan keyin ham u iste'mol uchun yaroqlimi? Mana shu joyda aniqlanadi. Eslatib o'tamiz, ushbu hududda tibbiyot niqobidan foydalanish kerak. Endi bilib oladim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Erza Bahormi, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Rahmat. Sizni ishdan qo'ymadikmi? Yo'q. Bu ko'rsatuvimizda shirinliklar fabrikasini to'liq o'rganib chiqyapmiz va odamlarga ko'rsatyapmiz. Navbat sizni ish faoliyatingizga keldi. O'zi nimalar qilinadi bu yerda? Biz mahsulotimizni siryosini kelishi bilan birinchi navbatda siryoni tekshiramiz. Kelgan mahsulotlarni tekshirib bo'lgandan keyin yaroqli yaroqli emasligini aniqlab beramiz va shunga qarab производство ishga yo'l qo'yadi. Endi bitta savol, nimaga qarab aniqlanadi yaroqli yoki yaroqli emasligi? Biz mamta analiza qilamiz. Analizimiz natijasida mahsulotimiz toza, toza emasligiga qarab bilish mumkin. Masalan, analizlarimiz bor. Ikki tayoqchani aniqlash, mog'orga, obshiy количество mikrob o'shalarni tekshiramiz. Chiqmasa, marhamat, top-toza hisoblanadi. Halollikni nazorati bizda har bitta mahsulot
kirganida laboratoriyaga kiradi. Birinchi bo'lib o'sha skladga tushdi deylik. Skladga tushdi degani zavodga o'tib ketdi degani emas. Laboratoriyaga topshiriladi. Laboratoriyada o'sha 5 xil analiz turi bor. 5 xil analiz turidan o'tadi. Analiz turi javobi chiqqanidan keyin bu zavodga kiradi. Bu deganiki skladga kirdi degani zavodga kirdi degani emas. Javob chiqmaguncha u kirmaydi. Undan tashqari biz har birta o'sha sirvoy dostavshikimizdan halollik sertifikatini so'raymiz va bu halollik sertifikatini bergan organni o'zini ham tekshirishni so'rab beramiz. Biz o'zimizni Qozog'istonni QMDB halol organidan ro'yxatdan o'tganmiz, ulardan olganmiz va muntazam ravishda ularga iltimos qilamiz, mana shu sertifikatsiyaning organi sertifikat to'g'risida bizga kommentariy berish. Chunki Rossiyani qaysi bir davlatlarda bor sertifikatsiyaning organlari ma'lum bir summa evaziga sizga halol sertifikatini beradi. Ya'ni ki bu oddiy narsa bo'lib, kimlardir tomonidan bu biznesga ham o'tib olgan. QMDB halolni tanlaganimizdan sababi bunda o'sha bir martalik to'lov bor. Sertifikat sizga 1 yilga beriladi. Xodim keladi. Xodim keladi, zavodni tekshiradi, xohlagan joyiga kiradi, xohlagan sirvoyni oladi, xohlagan mahsulotni olib laboratoriyaga olib ketadi. 1 yil davomida bular ham sizga etmasdan turib xohlagan kuni zavod tekshirish haqqi bor. Undan tashqari bizda har birta o'sha smena deymiz, har birta smena tugaganda liniyali yuvib chiqiladi. Liniyali yuvib chiqiladi. Yozda zavod 3 haftaga to'xtaydi. 3 haftaga to'xtaydi. 3 hafta davomida har birta liniya bormi, skat bormi, boshqa bormi, hammasi generalni moyka deyiladi. Ishlab chiqarishda generalni moykadan o'tadi. Halollikni shunaqa ushlaymiz va pastavchiklarimizni, ya'niki o'sha sirvoyni olib kelib beradigan odamlarni o'zgartirmaslikka harakat qilamiz. Mirza Bahorning. Salom. Bu tayyor bo'ldi menimcha. Ha. O'zi bu qanaqa apparatlar? 3 ta, katta, kichik. Bular termostat deyiladi. Ha. 37 gradusga qo'yaman. Buni ikki tayoqcha bormi, yo'qmi shuni aniqlashim uchun. Bir kun turadi. Bir kun shuning ichida qoladi? Mhm. A, kattalardachi? Bunda, bu ham termostat, faqat 30 gradusli. Bunda o'tishi mikrobni kislotani aniqlash uchun bu yerda ishlatiladi. Bu o'zi qanaqa aniqlab beradi? Demak, bunisi 3 kunlik, bunisi 1 kunlik, bunisichi? Bu 5 kunlik, mog'ora aniqlab beradi. Ha. Gradusliga mos keladigan qilib qo'yib. Qanaqa yo'l bilan aniqlanadi bu? Bor bo'lsa o'sadi. Yo'q bo'lsa o'smaydi, top-toza chiqadi. Ha, o'sganlarichi? O'sganlar shunda yaroqsiz bo'ladimi? Yaroqsiz hisoblanadi. A yaroqsiz xomashyoni nima qilasizlar? Qaytarib yuboramiz. Ha, qabul qilinmaydi. Yo'q. O'zingizcha keyin o'sgan mikrobni qayerdadir o'ldirasizlarmi? Mikroblarni o'sganini chashkalarimni mana bu forchka orqali grязный avtoklavga yuboraman. Ha, bu yer demak toza xona, bu yer kirxona. Yo'q, ichkari. Ichkari kirxona. Aha. Bu yerdan kirgizib, keyin avtoklavimga 120 gradusga ikki atmosferada davleniya bilan ishlaydi, o'sha bilan o'ldiraman. Ferza opa, bitta savol, to'g'risini aytaman, xonangizga kirgan paytimda men ozgina qo'rqdim. Hayajonlandim, ana qanaqadir olovlar, nimadir suyuqliklar, probirkada. O'zingizga ishingiz qiyin emasmi? Yo'q, juda ham qiziqarli. Bu yerda shuni aniqlaymizki, bolajonlarimiz shirinlik juda ham yaxshi ko'radi. Shuni toza-toza emasligini, sifatli chiqotnimi yo'qmi o'shani aniqlab, bexotirjam bollaga taqdim etishdi, davom etamiz. Mana endi o'sha bozorlarda, rastalarda Crafers fabrikasi tomonidan ishlab chiqarilgan shirinliklarni ko'rib qolasiz, ichingizdan nima o'tadi shu paytda? Xursand bo'laman. Xursand bo'lasizmi? Shuni men tekshirmaganimda, deysizmi? Sotuvga chiqmasdi. Sotuvga chiqmasdi, men bo'lmaganimda, deysizmi? Ha. Loyim, doim sog' bo'ling. Faqat hozir narigi tarafda kir zona dedingiz-ku, bu yoqqa ham kirish mumkin yoki xavflimi? Yo'q. Mumkin. Sizlar uchun o'zimni xavfga solib, kir zonaga kiryapman. Like bosish unutmanglar. Avtoklavim mana bu. Bunga o'sha chiqqan mahsulotimni chashkalarini ichidagi narsalarni o'ldirish uchun bunga solaman. Davleniya bilan ishlaydi, parnoy par bilan beradi-da, xullas. Bu nimaning hisobiga o'ldiradi? Davleniya yuqoriligi. Ha, yuqori. Necha gradus bo'ladi? 130 gradus, 132 gradusda 2 atmosferada bo'ladi. İşte. Mikroblaringiz bo'lsa, bizga bering. Biz uni 130 gradusli apparatimizda kuydirib, yo'q qilib, o'ldirib tashlaymiz.
Qadrli do'stlar, sizlar bilan albatta mahsulotlarning xom ashyosi qanday qilib sifatli yoki sifatsizga ajratilishi haqida gaplashdik va uni jonli ham ko'rdik, jarayonlar haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Endi esa tayyor shirinliklarni ham tekshirish jarayoni haqida Feruza opamizdan so'rashimiz menimcha o'rinli. Feruza opa, mana hozir ko'ryapmiz yoningizda tayyor mahsulotlar. Bu menimcha yakuniy bosqichdan o'tgan, lekin qanaqa qilib buni sifatida tekshiriladi? Hozir sizga aytganimdek, siryonni olib kelib tekshirganda xuddi shunaqa usulda buni ham tekshiriladi. Ochamizni olov tepasida turib, analizimizni tayyorlab olamiz edi. Keyin mamixonaga olib kirib, siryoda nima ish qilgan bo'lsa, xuddi shu bosqich bilan buni ham tekshiramiz. Keyin ekiladi. Ekiladi. Bir kunlik ichak tayoqcha aniqlash uchun 37 gradusga qo'yiladi. Вообще микробный число uchun 30 градусга qo'yamiz. 3 kunga. 3 kunga. Mog'ora aniqlash uchun 24 5 kunga 24 градусга qo'yamiz. Feruza opa, endi eng muhimi, mana shu krafersni ochilgandan beri ishlayman dedingiz-ku. Shuncha jarayondan beri tayyor mahsulotlarning ichidan ham shunaqa nojoy holatlar bo'lganmi, chiqib qolganmi mikroblar, mog'orlar? Shu kungacha chiqmadi. Xudo xolasa bu yog'iga ham chiqmaydi. Demak, biz krafer shirinliklari qanday sifat nazoratidan o'tadi, barchasi haqida bilib oldik. Bemalol siz rastalarda mana shu brendga tegishli bo'lgan shirinliklarni ko'rganingizda, ikkilanmasdan olib mazza qilib iste'mol qilishingiz mumkin. Sababi, ushbu shirinliklar guvohi bo'ldingiz, jiddiy tekshiruvlardan o'tadi. Ya'ni o'zida har xil bakteriyalar, mikroblar, mog'orlarni saqlamaydi. To'g'rimi, Feruza opa? Albatta. Charchamang, sizning faoliyatingizga omad tilaymiz. Har doim shunaqa mas'uliyat bilan jiddiy yondashib, ayniqsa bolajonlar sevib iste'mol qilishini hali aytib o'tdingiz, xursand bo'ldim. Bu narsalarni his qilish yana ham ishga jiddiyroq kirishishga sabab bo'lar ekan. Biz yana sizni shu krafers shirinliklarni ko'rganimizda Feruza opamizning mehnatlari bor deb eslash xohlaymiz. Sog' bo'ling opajon, charchamang. Ana endi siz uchun eng qiziqarli bo'lgan jarayonlarni birgalikda ko'ramiz. Laboratoriyada haqiqatan ham qo'rqdim, juda ham hayajonli daqiqalar bo'ldi. Negaki, bu yerda to'g'risini aytsam, har xil mikroblar ham bo'lishi mumkin degan xayol boshida bor edi. Lekin hozir ular yo'q. Alhamdulillah. Ishlab chiqarilayotgan jarayonni ko'rdik. Mana hozir ham maxsus brend do'konda ko'ryapmiz. Mahsulotlarning soni ko'p, turlari ko'p. Lekin men asosan Crafers brendida ishlab chiqarilayotgan shirinliklarni bu darajada ko'p ko'rmaganman. Aslida bo'lsa 130 dan ham ortiq mahsulot ishlab chiqariladi. O'zi ichki bozorda ham hammasini topsa bo'ladimi? To'g'ri aytdingiz, 130 dan ortiq mahsulot ishlab chiqariladi, lekin hamma mahsulotlarimiz hali ham rastalarga yetib bormagan. Chunki ularni orasida yangi mahsulotlar ham bor, yoki o'sha qadoqlarni o'zgartirayotgan paytlarimiz ham bor. O'shaning uchun ular hali yetib bormagan hisoblanadi. Undan tashqari e'tibor bergan bo'lsangiz, hozirgi kunda biz yangi etapga o'tdik. Ya'ni oldin bizning hamma mahsulotlarimiz Crafers nomi bilan bo'lsa, hozir har bir mahsulotimizga o'zini nomini berganmiz, o'zini qadog'ini, o'zini ranglarini va o'sha marketing tilida aytganda o'zini strategiyasini berilgan. O'zi nima uchun Crafers nomi berilgan? Crafers bu tarjimaga ega emas so'z hisoblanadi. Bu o'ylab topilgan so'z bo'lib, cracker va wafers, ya'ni cracker va waffle nomidan ingliz tilidagi so'zlarni birlashgan bitta birlashgan so'z hisoblanadi. Ha, demak, Crafers bu jamoa tomonidan o'ylab topilgan alohida nom, alohida so'z. Buni hech qanaqa ma'nosi yo'q. Ma'nosi yo'q. Ma'nosi o'sha waffle va nima dedingiz? Cracker. Cracker. Azizlar, biz eslatib o'tamiz, Crafers O'rta Osiyodagi eng katta shirinliklar fabrikasining omboridamiz. Ombor haqida esa suhbatimizni Farhod akamiz bilan davom ettiramiz. Bir kunda endi qancha tonna mahsulot bu yerga saqlash uchun joylashtiriladi? Bir kunda endi linamizni chiqarishiga bog'liq, masalan 10 tonna, 15 tonna bo'lsa ham bemalol bexijolat qo'yib yuboramiz. Bir kunda 10 tonna, 15 tonna. Ha, chiqib ketishchi ombordan? Chiqib ketish u naryodan zakaz tushadi, ofisdagilar zakazda. Unda ko'proq faqat 35 mashaq tonnalar ham chiqib ketaveradi. Boshqa omborlardan qanaqa farqlari bor? Bu o'zi shuttle, o'zi buni ilk anaqasi nomi shuttle nomlanadi. Buni germaniyalik
mutaxassislar bilan birga qurganmiz. Raqobatdan qo'rqmasligimizni shu 4 yildan beri ishlab kelayotganimizni o'zi isbotlaydi. Raqobatdan qo'rqmasligimizni. Chunki O'zbekistondagi boshqa ishlab chiqaruvchilarni o'zingiz uchun shundan qarab analiz qilib chiqsangiz, ko'p ishlab chiqaruvchilar bozorda raqobati kam bo'lgan mahsulotni tanlagan. Yoki bozorda o'sha analog deymiz, bozorda analog yo'q bo'lgan mahsulotni tanlashgan va o'sha mahsulotni produjeniyasi bilan o'sha mahsulot ishlab chiqarish, uni sotish bilan shug'ullanishadi. Bu haligacha bor praktika. Bu baribir o'zgarmaydi. Va shu ishlab chiqaruvchilarning orasida Crafers hozircha yagona zavod. Katta raqobat borligini bilib turib shu liniya qo'yilgan, ya'ni shu mahsulotlarni ishlab chiqaramiz deb tanlangan yagona zavod. Bizani asosiy raqobatdoshlarimiz bu o'sha international kompaniya desa bo'ladi. Mondelez, Nestle, Russian, Rossiyani hamma brendlari. Shular bilan biz bemalol raqobat qilamiz hozirgi kunda. O'zbekistonning ichida ham va tashqi savdolar ham bular bilan raqobat qila olganmiz. Nima deb o'ylaysiz, bu raqobat sizlarni foydalaganmi yoki foydagi? Raqobat bor joyda rivojlanish bo'ladi. Raqobat yo'q bo'lsa stagnatsiya bo'ladi. Stagnatsiya degani sekin borib hamma narsani eskirishi bor. Eskirganda ham texnologik eskirish bor-da. Ya'niki siz ishlab chiqarayotgan mahsulotning individualligi yo'qoladi. Qaysidir vaqtdan keyin bu oddiy mahsulot bo'lib qoladi. Raqobat bor joyda bu narsa bo'lmaydi. Siz xohlasiz, xohlamasiz mahsulot ustida ishlab chiqarishingiz kerak, chunki bilasiz, orqadan quylab kelishadi. Ko'ryapsiz do'stlar, mana shu ombor uchun juda ham katta mana shunday karalar, elektron kara bular. Elektron karalar xizmat qilar ekan, ular soni 4 ta va aytib o'tishiga qaraganda bizni Farhod akamizni ushbu kara yuklarni 12 metr balandlikka ko'tarar ekan va ichkariga ham pult orqali mana shu karani o'zi kirgizar ekan, yuklarini joylar ekan. Men uchun juda ham qiziq. Keling, mana shu adashmasam mana yuk joylanyapti. Jonli ko'rsak. Mayli. O'zi bu mashinalar qayerdan keltirilgan? Bu Germaniyadan olib kelingan hammasi. Mana hozir qo'yish jarayonini o'zingiz ko'rasizlar. Demak, mana ko'ryapsiz, elektron kara yukni omborga joylashni boshladi. Maxsus bunaqa relslari bor o'zida. Relslari bor. Apparatimizda g'ildiraklari bor. Shu rels orqali yurib, buni har bitta 3 cm 4 cm og'irlikda qo'yib ketadi. Tushunarli, demak ichkariga odam umuman kirmaydi ham. Kirmaydi, yo'q. Paddon bir-biriga xalaqit bermaslik uchun 3 4 cm orasini joy ochib ham tashlab ketdi. Yuk yuklandi va omborga qarab ketdi. Mana omborga kirib chiqdik. Haqiqatan ham katta ombor, zamonaviy texnologiyalar bilan rostdan ham jihozlangan. To'g'risi men hayratda qoldim. Ombor deganda faqatgina yertolalar, qorong'i joylarni tasavvur qilardim, lekin bugun mana shu tasavvurimni o'zgartirdi ushbu ombor. Demak, bitta ombor bor, Alisher aka? Yo'q, omborimizdan hozir bizda seriya omborimiz ham bor, bu xomashyo ombori ham bor. Xomashyo omborini ham ko'rsatamiz. Hozir siz tayyor mahsulotni omborini ko'rdingiz. Tayyor mahsulotni yana bitta ombori bor. Bu arbitraj deymiz. Arbitraj. Bu qanaqa ombor? Kun davomida chiqqan mahsulot 5 tadan olib shotga olib kelib saqlanadi. Ha, o'sha kunda chiqqan chistodi, o'sha kunda vaqtda chiqqan mahsul bo'ladi bu yerda ham. Bu yerda to'g'ri saqlanadi. O'zi instruksiyasi bo'yicha mana biz saqlab beramiz. Endi kimdir olib ketadi, boshqa nojo'yi, noto'g'ri joylarda saqlab qo'yadi. Har xil muammolar, mamlaqa bo'pti, bunaqa bo'pti deb mana qildi. Bu yerda mana mashina olib isbotlab beriladi. Qancha muddat saqlanadi bu yerdagi mahsulot? Bu yerda shu surugiga qarating, mana 1 yilmi muddati, 1 yil saqlab beriladi. Demak, ularda, demak, saqlash sharoiti buzilgan paytda bu yerda mahsulot sifati buzilmasa solishtirib ko'riladi. Solishtiriladi, ha. Sifat bunaqangi nazoratda bo'lishini men endi ko'rishim va nima uchun aynan bunaqa to'siqlar qilingan? Ha, endi bu to'siq qilinish kerak. Endi har kim bu yerdan kirib, kimdir o'zgartirib qo'yishi mumkin. O'shaning uchun bitta odamni nazoratiga qo'yilgan. O'zi qoplab, o'zi olib kirib, endi
o'zgartirib qo'ymaslik uchun, boshqa anaqa uchun, hech kim shubhaga bormaslik uchun shunaqa o'rab qo'yilgan. Oldindagi 5 yilda yoki 10 yilda Crafers'ni qanaqa darajada ko'rasiz? Oldindagi 5 yilda biz Crafers'ni ko'rishimiz faqat mana emas, bizning jamoamiz buni shunaqa ko'radiki, O'zbekistondan tashqarida hozirgi kunda biz ko'rayotganimiz yo Turkiya yo Gruziyada alohida zavod ochish. Bu zavod o'sha Crafers brendi ostida ishlaydi. Va bu u zavodlar to'liq eksport uchun mo'ljallangan bo'ladi. Ya'niki Crafers brendi inshaalloh o'sha O'zbekistondagi birinchi xalqaro brendga aylanadi. Oziq-ovqat bo'yicha. Azaka xormang. Ozgina vaqtingizni olamiz, chunki siz ishlayotgan joyingizdagi muhit, sharoit, o'zi umuman bu yer haqidagi ma'lumot bizga qiziq. Seriya ombori, bu yerda nimalar saqlanadi? Bu xomashyo omborida bizani mahsulotlarimizga kerak bo'lgan xomashyolar, siryolar, masalan, shakar, un, tuz, patoka, aromatlar, har xil pishvoy dabavkalar, asnovnoy hamma anaqalari shu yerda. Endi bu mahsulotlar qayerlardan keltiriladi bu omborga? Chet eldan keladi. Qozog'iston, Turkiya, Latviya, Litvadan keladi, Ganadan keladi. Yana o'zimiz ham mestniklardan olamiz, Toshkentning o'zidan ham. Bir kunda qancha mahsulot kiradi bu omborga? Bir kunda plus minus 50 tonna kiradi. 50 tonna. 50 tonna kiradi. Ombordan chiqishchi? Ombordan chiqishi teng yarimi, 25 tonna atrof. Yuklarni qabul qilish qanaqa bo'ladi va bu yuklarni joylashtirish masalasi, saqlash masalasi, chunki bilamizki, nafaqat sizlar ishlab chiqarayotgan mahsulotlarda o'sha muddat bo'ladi, yaroqlilik muddati, balki sizlarga kelayotgan seriyoni ham o'zini muddati bo'ladi, to'g'rimi? Bizga har bitta kelgan mahsulotni sifat nazorati bo'limi bor, laboratoriya bo'limi bor, OTK bo'limi tekshiradi. Texnologlar dabro bergandan keyin biz uni qabul qilamiz. Bizning zavodda ham, seximizda ham, skladimizda ham FIFO ishlaydi. Birinchi kelgan birinchi ketadi. Ha, demak, birinchi kelgan mahsulotni siz birinchi berasiz. Shunda ko'proq turib qolmaydi-da? Yo'q. Shunaqa vaziyatlar ham bo'lganmi, sizlarga kelgan mahsulotlarni muddati o'tib qolgan? Ha, unaqalar bo'lgan. Ularni biz muddati o'tganini bilishimiz bilan vazirat ko'ramiz. Omborda turishi mas'uliyatli taraflari ham bormi? Albatta, bu mas'uliyat bor, chunki har bitta kirib kelayotgan tovar, bizdan o'tayotgan tovar xalqimizga yetib boradi. Uni sifatini biz o'zimiz ko'rib olishimiz shart. Yetkazayotgan har bitta o'zimizning oilamiz, birinchi o'chirdi, oilamiz undan mahsulotdan iste'mol qilinadi. Iste'mol qilganda biz sifatsiz mahsulot o'tsak, u oilamizga borishi mumkin. Yoqimli tomoni, mana shu mahsulot qaysidir darajaga chiqqanda, faqat mahsulot, zavod qaysidir darajaga erishganda, shu darajaga erishilish qo'rqasida siz ham turganingiz, bu yoqimli. Ko'p narsasida asosida siz turganingiz, bu juda ham yoqimli. Qiyinchilik tomoni bo'lsa, qiyinchilik tomoni ertalabdan kechgacha shu zavodda o'ylashingiz. Shu zavodda o'ylashingiz, chiqayotgan mahsulotning sifati yo'qolyaptimi, yo'qmi? Kun bo'yi televizorga qarash, borib tepasida aylanib chiqish, hamma o'sha xavfsizlik choralari bajarilyaptimi, yo'qmi? Ishchilarni o'zini dam olyaptimi, ularni yeyotgan ovqatlari bormi, boshqasini hammasini nazorati. Eng asosiysi o'sha maosh masalasida o'z vaqtida berilishi, boshqasi shularni ham har doim o'ylab yuriladi. Ertalab vaqtiga kelasiz, kechasi uyiga borasiz, kechasi uyiga borganda ham xayolingiz zavodda bo'ladi. Bu haqiqatda bor narsa. Rahbar bo'lib tayinlanganimda o'sha uchrashuvlar bo'ldi. Sen rahbar bo'lasan, prikaz chiqqanda bir hafta uxlamaganman. O'zi sizlarga kelayotgan xomashyolarni to'g'ridan-to'g'ri qabul qilasizlarmi yoki qanaqadir tizim bormi bu bo'yicha? Bizda tizim bor, ikkiga bo'linadi tizimimiz. Mesni i chetdan keladigan tovarlar bor. Mesni tovarlarimiz aytganimizdek laboratoriya u tekshir hamma tekshirilgandan keyin ishlatamiz. Chetdan keladigan tovarlarimiz bu yerda ikkinchi skladimiz bor, tamojniy skladimiz bor. Bu tamojniy skladga joylanadi. O'zbekiston bo'yicha ishlatish mumkin degan sertifikatlar olinadi. Sertifikatlar olingandan keyin ishlatishga ruxsat berishadi.
krafer shirinliklar fabrikasidamiz va bu yerda kimlar ishlaydi? Qanaqa mahsulotlar bor? Qanaqa xomashyolar ishlatiladi? Qanaqa sifat nazoratidan o'tadi ular va kimlar ishlaydi? Mana shu savollarga javoblarni birgalikda qidirib topyapmiz, lekin ayni damda bizning hamrohimiz Alisher aka o'zlarini smenalarini topshirdi. Shunday ekan biz ularni o'rniga smena rahbari bo'lib kelgan Azza akamiz bilan birgalikda suhbatni davom ettiramiz. Adashmasam, menimcha oxirgi sex qoldi. Mana shu sexni Azza aka bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Azza aka, xolay. Charchamasizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Mikrofon taqib olamiz. Bo'l, bo'l. Hammasi aylanib bo'lsilar uje. Ancha ko'pini aylandik. Ba'zilari to'xtab turgan paytlarida ko'rdik, tanishdik. Lekin oxirgisi qoldi. Oxirgi seximizni, demak, o'sha bolajonlarimizni iste'mol qiladigan gammi mishkalarimiz, jelili mahsulotlarimiz ishlab chiqariladigan sexi bu tanishtirgan bo'lsa kerak. Adashmasam, marmeladlar, to'g'rimi? Mogul liniyasi marmeladlar ishlab chiqaruvchi seximiz, eng murakkab sexlardan biri hisoblanadi. Marhamat, sekin tanishamiz. Demek bu teximizni murakkabligi nimadaki, mana shu qolgan texligini qaraganda ikkiga ajratilgan, ya'ni oshxonasi oshxonasi ham o'ziga yarasha mana murakkabligini ko'rish mumkin. Demak, oshxona deganda nima? Oshxona deganda o'sha jelili mahsulotlarimiz tayinlanadigan. Har birta o'zini tayinlanish protsessi bor. Karaginalli, pektilli, jelatilli jelili mahsulotlarimiz u yerda tayinlanib, uni quyish liniyasiga uzatiladi. Demak, bu yerda tayyorlanadi, bu yerda tayyorlanadi. Bu yerda so'ramoqchiman. Qolgan liniyalarda biz tanishdik. Umuman Xitoyning dastgohlari yo'q. Bu dastgoh qayerdan keltirilgan? Bu, demak, oshxonasi Hensel degan kompaniya. Bu yerda hozir mana tayyor bo'ladi mahsulotlar, xomashyolar shu yerga kiradi-yu. Asosan nimalarda foydalaniladi va qayerdan keladi ular? Demak, ko'p xomashyoyimiz shu asosiy ishlatiladigan, avval aytib o'tdim. Karaginan, pektin, jelatin, o'shalardan biz shu jeli mahsulotlarini ishlab chiqaramiz. Qolgani o'sha sirop, patka deyiladi. U makkajo'xoridan olinadi. Keyin shakar. Shakar unga qo'shiladigan bizda tam beruvchi xomashyolarimiz bor. To'y bizda anu krasitil ham, aromatizator ham kimyoviy tayyorlanmagan ular. Ular o'sha tabiiy xol mevalardan, achchiqisidan tayyor bo'lgan krasitil aromatizatorlarni ishlatamiz. Qoyil, shu joyi zo'r ekan, chunki asosan bu shirinliklarni bolalar ishlatadi. O'sha bolajonlarimiz ishlatadi. Ularga zarar bo'lmasligi uchun biz aynan mana shu xomashyolardan foydalanishni o'sha afzal deb bilamiz. Taxminan necha xil mahsulot ishlab chiqariladi aynan shu liniyada? Bu liniyamizda 18 dan oshiq mahsulotimiz bor. Yana bitta narsa, hozir gap boshlagan paytingizda yangi mahsulotlar, yangi qadoqlar ishlab chiqaryapmiz dedingiz. Qanaqa mahsulotlar hozir? Bizda yangi mahsulotlar ikkita mahsulot bor. Yangi bolalar uchun ko'rishimiz mumkin. Buyoqda. Bunisi? Ha. Bu yangi mahsulotimiz, marmelad, bolalar yaxshi ko'radi. Bu mahsulotda jelatin ishlatiladi. Aytib o'tishim kerak bo'lgan narsa, lekin bu jelatin bizaniki halol hisoblanadi. Jelatinlar o'zi 3 xil bo'ladi. Molliki, yo'q, molliki, tovuqniki va cho'chqa jelatini bo'ladi. Bizda mollikini ishlatamiz va u eng qimmati hisoblanadi. Lekin biz baribir halollikni birinchi o'ringa qo'yamiz. Albatta, halollik bor joyda birinchi navbatda baraka bo'ladi, rozilik bo'ladi. Marketing bo'limi rahbari sifatida katta-katta savdo markazlarida umuman o'sha shirinliklar rastalariga qaraganingizda, krafers ko'rganingizda, u yerdan odamlar krafersni xarid qilayotganini ko'rganingizda ichingizdan nima o'tadi? O'r-o'r o'tadi. Qancha mashaqqat, qancha tortishuv, qancha shuni o'rganib chiqish, shu mahsulot ishlab chiqarishdan, qadoqlarni o'rganib chiqishdan keyin qilingan o'sha hamma katta-katta loyihalarni esga tushib, g'urur uyg'onadi. Albatta, marketing bu har birta ishlab chiqarishni, har birta biznesni yuragi desak bo'ladi-da. Chunki marketing bo'lmasa, sotuv bo'lmaydi. Siz sotuvda nimalarga e'tibor berasiz? Sotuvda biz iminni bu mahsulotni kim oladi?
o'shanga e'tibor beramiz va ularga nimani yetkazib bermoqchimiz? Qadoqlarda ham e'tibor beramiz shu narsaga. Nimaga e'tibor bermoqchimiz? Nimani yetkazmoqchimiz ularga? Shunga qarab, o'sha yosh kattam, kichkinam shularga qarab biz qadoqlarga, reklamaga e'tibor beramiz. Hozir ko'rib, ishtahanglar ochilishi turgan gap. Ehtiyot bo'lasizlar, ayniqsa marmeladni yaxshi ko'radiganlar. To'g'risini aytinglar, shuncha ko'p marmeladni oldida bo'lib qolganingizda nima qilardinglar? Men chidab tura olmadim. Osa bo'ladi azaka. O'zim ham mazza qilib iste'mol qiladigan mahsulotlar shundan hisoblanadi. Demak, boya bizning Glantsevadan chiqqan mahsulotimiz mana bu yashiklarga yig'iladi. Bu yashiklar har kuni obrabotka qiladi, qilinadi, tozalanadi, yuviladi. Har bitta mahsulotga ishlatishdan oldim yuvib, keyin ishlatiladi. Mana bu yerda yig'ilganidan keyin mana bu yerda o'sha qadoqlash qurilmasi bor. Bu ham Paktek firmasiga tegishli, Germaniyaniki. Bu yerda mana o'sha ikkilamchi, ya'ni double twist dvoynoy perekrut qadoqlash protsessi amalga oshiriladi. Mana ko'rib turishingiz bo'lishingiz mumkin. Baribir qadoqida ochib yeb ko'rishni gashti boshqacha bo'ladi. Mana biz tutgan marmeladda. Aytdim-ku, ta'mi o'zgaradi qadoqida. Ishdan qochmadik. Asosiysi, qiyinchilikdan qochmadik. Kechasi qolgan menejerlar soat 7 da ketsa, soat 9:10 da ketilar. 9:10 ga ketganlar ham o'tirib kompyuterda o'yin o'tirilmasdi. Boshqa mijozlar bilan gaplashilar. Motivatsiyani puldan yoki boshqa narsadan qidirish noto'g'ri. Men o'zimda shunaqa bilmagan narsani o'rganish menga qiziqroq. Bilmagan narsani o'zgarish qiziqroq. Mashinasan bilmayman, zarh shu narsani o'rganish kerak. Mashinasan o'rganishi o'zida xudoning o'zi ham beradi, hamma narsa bo'lib ketadi. Ba bir omatam. Omatam ko'p narsani hal qiladi. Omatam kelgan. Mana Jolly Fan marmeladlar tayyor bo'ldi va guruhli tarzda qadoqlandi. Bitta narsaga e'tibor berishingizni xohlagan bo'lardim. Bu yerda mana ko'ryapsizlar, qadoqlangan vaqtni o'zida sanasi belgilanar ekan va bundan tashqari qadoqning yuzida halollik sertifikati ham bor ekan. Aynan siz ham mana shu sertifikatga o'zingiz tushgan paytda bilishingiz mumkinki, ushbu mahsulot dinimizda ham iste'mol uchun yaroqli deya joiz deb tan olingan bo'ladi. Crafters brendiga o'zingizni shu salohiyatingizni bag'ishlaganingizda nimalarni topdingiz va nimalarni yo'qotdingiz? Topganim o'sha atrofimdagi yaxshi insonlar va juda ko'p narsani o'rgandim. Menga ham juda katta maktab bo'ldi. O'zim bilmagan yangi qonun qoida deymiz, yangi bilim, yangi ko'nikma malakalarga ega bo'ldim. Yo'qotganim ko'p narsa yo'qotdim deb o'ylamayman. O'sha aytganingizdek, oshno og'aynlar bir kelchi uzilish bo'ldi. Chunki baribir bu yerga kirganimda yoshim juda kattaroq edi. Har bitta menejer har bitta uryuniga o'tishda uni yoshi ham ta'sir qiladi-da. Menda o'sha vaqt juda qisqa edi. Menda 3 yil vaqtim bor edi. O'sha 3 yil ichida o'zim oldimga qo'ygan narsaga erishishim kerak edi. Shu 3 yillik erishish uchun 2 yil oshno og'aynlar bilan umuman ko'rishmadim deyman. Ko'rish sal kamroq bo'ldi. O'zim yo'qotganimdan bitta shaxsiy anaqasi, xudoga shukr, ikkita farzandim bor. Ikkala farzandimni gapirishini, yurishini telefonda ko'rdim. Yo'qotgan narsam mana shu. O'zimga haligacha o'zimni kechira olmayotgan joyim mana shu. Ikkita farzandimni yurishini, gapirishini telefonda ko'rganman. Xudoga shukr, telefonda bo'lsa ham ko'rdim. Shu narsa bor. Shu uydagi videoga olishga ulgurishgan. Yo'qotganim shu. Topganim ko'proq. Topganim ko'proqki, to'g'ri, bolalarim kichkina, baribir o'sha paytda yonida bo'lganim, bo'lmaganim hozir ular eslamaydi. Bolalarimning kelajagi uchun yaxshi poydevor quriladi. Azizlar, biz bugun O'rta Osiyodagi eng katta shirinliklar fabrikasi Crafers da jamoamiz bilan mehmon bo'ldik va bu yerda siz bilgan va bilmagan savollarning javobini topishga harakat qildik.
Ko'rsatuvimiz sizga yoqgan bo'lsa, like bosishni asla unutmang va izohlarda navbatdagi sayohat qilishimiz kerak bo'lgan biznes qaysi ekanligini albatta yozib qoldiring. Biz buni inobatga olamiz. Biznes Pro'da ko'rishguncha, o'zingizni ehtiyot qilinglar. Thank you.